Aka, assalomu alaykum. Mashinangiz zo'r ekan, shaftoli bormi? Bor, yaqinroq kelgin. Salla jonga tegib ketdilaring. Hojatxonaga kirsam, mana shu ovoz chiqyapti. Yig'ishtirlaring вообще. Joninglarga tegib achib ketgan trendlar haqida gaplashamiz. Qarzingni bir oyda qaytaraman degan edi var. Oshna. Qarzingni ber, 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 ber. Qaytar, qaytar, qaytar tez ber. Nima qilib turibsan? Nima qilib turibsan? Do'da, trend otdi. Qanaqa trend, ha? Qanaqa trend? Ha? Mana lalaku hozir trendda bolalaringga pampers olib borgin deganman sanga. Xo'p. Bor turman, pampers olgin deb bolalaringga olib bor. Yig'ishtir kamerangni, ey. Lalakuni ochsam. Reklamani chiqib ketamiz, deb просто. Hammasiga kulib qo'ydim. Takrorlayman. Hammasiga kulib qo'ydim.